Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlarga bir tezkor xabar. Eslaringda bo'lsa, ko'rgan bo'lsalaring, qo'yliq buzilyapti degandan keyin tadbirkorlar yo'llarni to'sib, o'zini norozi ekanligini bildirishgandi. Ana o'shalar haqida tezkor bir xabarni sizlarga aytmoqchiman. Qo'yliqda yo'lni to'sgan bozorchilar qamoqqa olindi. Bunisiga nima deysizlar? Qo'yliq dehqon bozori va ulgurji savdo bozori buzilishidan norozilik bildirib, yo'lni to'sib qo'ygan tadbirkorlarning 5 nafari, ya'ni o'sha yo'lni to'samiz, norozilik bildiramiz deb ilgari surgan, olg'a yurgan, yuragida shijoati bor 5 nafar tadbirkorni ma'muriy qamoqqa tiqishibdi. Mana sizlarga Moshni, Sochni, Yangi O'zbekistonni shijoati. Ko'ringiz, mazza qilingiz.